Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Men Toshkent tibbiyot akademiyasining ilmiy salohiyati bo'yicha ba'zi bir ma'lumotlar bermoqchi edim. Hozirgi kunda Toshkent tibbiyot akademiyasida ilmiy salohiyat juda yuqorilashib bormoqda. Hozirgi kunda mana shu yil davomida 100 dan ortiq ilmiy ishlar himoya qilindi. Toshkent tibbiyot akademiyasida 3 ta ilmiy kengash faoliyat yuritmoqda. Bu ilmiy kengashlarda demak falsafa doktori, kandidatlik va fan doktori, doktorlik dissertatsiyalari himoya qilinmoqda. Mana shu himoyaga berilayotgan har bir ish antiplagiat tizimidan tekshiriladi. Ya'ni Toshkent tibbiyot akademiyasida antiplagiat tizimi tashkil etilgan va bular avval tekshiriladi, nazorat qilinadi. Agar qandaydir kamchiliklar bo'lsa, ilmiy izlanishlarga qaytarib beriladi. Men ilmiy kengash raisi sifatida shuni aytmoqchi edim. Qabul qilingan har bir ish, masalan, falsafa kandidatlik ishi 2 oy davomida, fan doktor ishi 3 oy davomida tekshiriladi, o'rganiladi va himoyaga qo'yiladi. Va mana shu tayyor bo'lgan dissertatsiyalar oliy attestatsiya komissiyasi davlat standartlariga javob beradi. Hozirgi kunda ba'zi bir ommaviy vositalarda mana shu ilmiy ishlar bo'yicha salbiy fikrlar kelib chiqmoqda. Masalan, professor Ibodullayev Zaribboy mana shu bo'yicha juda ko'p yomon fikrlar haqida ma'lumotlar bergan ilmiy ishlar bo'yicha. Bu esa umuman mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Men yana shuni aytmoqchi edim, hozirgi kunda Toshkent tibbiyot akademiyasi xodimlari tomonidan chop etilgan ilmiy maqolalar, monografiyalar, o'quv dasturlari va boshqalar Toshkent tibbiyot akademiyasi rahbariyati tomonidan pul bilan rag'batlantirilmoqda. Pul berish bilan nafaqalar rag'batlantirilmoqda. Bundan tashqari hozirgi kunda yoshlarimiz, ya'ni bakalavrlar, magistrlar, umuman talabalarimiz ilmiy ishga intilishi yanada kuchayib bormoqda. Talabalar ilmiy jamoasi yanada kengayib bormoqda. Bu shuni ko'rsatadiki, Toshkent tibbiyot akademiyasi professor-o'qituvchilarining ilmiy salohiyati yanada yuqorilashib bormoqda.